300 kilo selitra. 300 kilo selitra. 300 kilo selitra, 100 kilo karbamid. Uh-huh. 100 kilogacha kaliy sulfat. Kaliy sulfat. I 50 kilo avvalambor namlikni saqlab beradi yerdagi, issiqlikni saqlab beradi va uchinchidan o't o'sishdan himoya qiladi. Bir xil aytadiki, yo men deydi, именно shu ekadigan joyimga amafos tashiyman deydi. Ha. Kamroq rasxod qilaman deydi, lekin bitta narsada men yutqazadi shu odam deb o'ylayman. Ya'ni nimaga? Kaliy sulfat o'rtoqlar, hozir aniqlik kirib ketamiz. Biz asosan dehqonlarimiz dehqonoboddan chiqadigan kaliy xlorni bilishadi. Biz kaliy sulfat haqida gaplashyapmiz. Bu kelasi ikkita boshqa narsalar. Aybirlar aka, siz endi mana bu sort urug'lar haqida aytib o'tdingiz. Sort urug'lar ham ekiladi. Endi hammasini yomon deya olmaymiz. Misol bitta savol tug'iladi-da, endi sort ekib ham yaxshi olayotganlar bor bankali urug'larimizni. Bu yerda masala mana shu umumiy jihatdan kelib chiqadigan bo'lsak, keyin vohana sharoitidan Surxondaryo, Qashqadaryo deylik, endi boshqa regionlar yana o'zlarining temperaturasidan kelib chiqib, harorat o'sha viloyatlardagi haroratda kelib chiqishadi. Mana shu bizni Surxondaryoda, Qashqadaryoda demak ekiladigan dehqonlarimiz imkoniyat darajasida ko'chat qilib ertaroq dalaga chiqarish. Mayli, urug'larini agar to'g'ridan to'g'ri ekkan bo'lsa ham, hozir mana paxtani plyonkasimiz yoki tarvuzni o'zini plyonkasini bor yerlarga mulchalab qilinadi. Demak, sizni tavsiyangiz bo'yicha mana shu ekib yetishtiruvchilar qancha imkoniyati bo'lsa ko'chat qilib ertaroq yoki ko'chat holatida chiqarish yoki qancha imkoniyati bo'lsa mulchalab ko'chat bo'ladimi yoki o'sha bankali urug'larni, sort urug'larni ham dalaga ekiladigan, chunki bilamiz, respublikamizda juda katta maydonlarda tarvuz ekiladi. Hamma gibrid olib ekmaydi, uni narxi bilasiz ancha qimmat. Mana shu sort deylik, navlarda ekadigan dehqonlarimiz ham demak mulchalab ekadigan bo'lsa, imkoniyat darajasida ertaroq ekadigan bo'lsa, ularni hosil olishi va hali aytib o'tdingiz, foyda olishi, daromad olishi imkoniyati yuqori bo'lar ekan-da, g'ayrilarga shunday bo'ladimi? To'ppa-to'g'ri. Mana aytganimizdek, hozir to'g'ri, hamma ham sharoiti har xil, kimdir bankali urug' oladi, kimdir gibrid urug' oladi, sort oladi. Lekin misol uchun o'shandan ham, misol uchun sort ekkan inson ham yoki gibrid ekkan inson ham tarvuzga bo'lgan misol uchun harakati, xarajati bir xil bo'ladi. Ha, xarajat nuqtai nazaridan baribir bir bo'ladi. Bir xil bo'ladi. Farqi yo'q uni, misol uchun u sort ekdim, ya'ni bunga kamroq xarajat qilsam kerak degan fikrdan yiroq turish kerak. Ya'ni bunga kerakli oziqa misol uchun gektariga biz misol uchun aytadigan bo'lsak 500 kilo yoki 400 kilo selitra berishimiz kerak. 100 kilo kaliy berishimiz kerak, 50 kilo kalsiy berishimiz kerak desak, shu narsani berish kerak. Xoh u gibrid bo'lsin, xoh sort bo'lsin. Ha. Endi siz misol uchun aytgan narsangiz to'g'ri, misol uchun men sort olib ekdi. Bo'ldi, bu ekdi, bundan hech narsa olmadi degan narsa bo'lish kerak emas. U ham yaxshi hosil oladi. Lekin unga ham sharoit qilib boy aytganingizdek, yerni mulcha qilsa, mulcha qilgandan keyin avvalambor namlikni saqlab beradi yerdagi, issiqlikni saqlab beradi va uchinchidan o't o'sishdan himoya qiladi. Ya'ni 3ta faktor, 3ta siz qilib beradigan faktor bitta plyonka bilan yopa olasiz. Ha. Demak, o'sha plyonkani o'z bilan 3ta plus biz o'zimiz tomonga plyuska yurdingiz. Yuramiz. Ha. Ektingiz, u o'sdi. O'sgandan keyin o'ziga yarasha, misol uchun o'shanga yarasha yana sharoit qilib berishingiz kerak. Endi agar shu yerda biz piyoz bilan asosan yetishirib, piyoz yetishtirish masalasida mana shu agrotexnikasi ko'proq yerga 100 kilo, 150 kilo kaliy bir gektariga 250 kilo, 300 kilo amafos yerga bering deb doim aytamiz. Hozir endi dehqonlarimizga aytyapmiz, tuproqni analiz qiling. Natijasidan kelib chiqqan holda o'sha ozuqalarni, mineral o'g'itlarni berasiz deymiz. Endi tarvuz bo'yicha mana shu yerga berilish kerakmi yoki bitta bir gektarga mavsum davomida qancha mineral o'g'itlar bersak bo'ladi? Mana shu haqida ham ozgina ma'lumot berib o'tsak dehqonlarimizga. Ozgina mana ko'chat haqida gapirdik, mana bu issiqlik, mulcha haqida gapirdik. Endi ozgina agrotexnikasida mana shu mineral o'g'itlarga ham to'xtalib o'tsak, menimcha ozgina yordam bo'lardi. Mineral o'g'itlarga kelib to'xtaladigan bo'lsak, boy aytganingizdek, bu avvalambor yer analiziga bog'liq narsa. Misol uchun biz endi kitobiy qilib gapiradigan bo'lsak, misol uchun 400 kilo amafos bir gektar maydonga. 300 kilo selitra. 300 kilo selitra. 300 kilo selitra, 100 kilo karbamid. 100 kilogacha kaliy sulfat. Kaliy sulfat. I 50 kilo kalsiy tavsiya qilaman. Misol uchun men o'zim 50 kilo kalsiy. Endi siz hozir yerga berilish nuqtai nazaridan aytyapsizmi yoki bargi orqaligan o'simligiga beradigan suv bilan beradigan narsa haqida gapiryapman. Ya'ni bu yerga beriladi, ustiga emas.
o'simlikni именно ildizdagiga beriladigan oziqalar haqida gapirdim. Endi to'g'ri siz hozir siz tomchilab sug'orishda berishdi aytdingiz menimcha. Ha, biz endi yerga beradiki dehqonlar shu yerda aniqlik kiritdik. Yerga beradigan narsalardan masalan asosan yer tayyorlayotganingizda 400 kilo amafos solishingiz. Yerga berib yuborishingiz kerak. Yerga berishingiz kerak. Pullik qilib harakatni yorishdan oldin deylik, yerga tushib ketmasligi kerak. O'shani hisob uchun berishi. Bir xil aytadiki, yo'q, men deydi, именно shu ekadigan joyimga amafos tashiyman deydi. Ha. Kamroq rasxod qilaman deydi, lekin bitta narsada men yutqazadi shu odam deb o'ylayman. Ya'ni nimaga? Ildiz faqat o'sha yerda bo'lmaydi. Ha. Ya'ni o'simlikni palagi qancha uzun bo'lsa, ildiz ham shunga yarasha, o'ziga yarasha o'sadigan, boradigan joylari bor. Pastga chuqur qarab ketadi. Amafosni ham misol uchun men tavsiya qilaman. Misol uchun shu amafosni yer tayyorlayotganda sochma sifatida berish. Ya'ni именно shu lunkasiga emas, ya'ni ekadigan joyiga. Butun dalaga yoyib berishdi. Yoyib berish. Ya'ni sizning yeringiz o'shanda amafosni xususiyati yerni yumshatib, qursillab, ya'ni ildiz o'sish sistemasiga yordam beradigan amafos hisoblansa, o'shani misol uchun siz butun o'sha ekin maydoniga berganingiz ma'qul bo'ladi. Kalinchi, kalinni ham yerga berasiz. Kalinni ham yerga bersangiz bo'ladi. Kalinni ham misol uchun 100 kilo, 150 kilogacha yerni. Kali sulfat o'rtoqlar, hozir aniqlik kiritib ketamiz. Biz asosan dehqonlarimiz dehqonoboddan chiqadigan kali xlorni bilishadi. Biz kali sulfat haqida gaplashyapmiz. Bu ikkalasi ikkita boshqa narsalar. To'ppa-to'g'ri, to'ppa-to'g'ri. Chunki kali shu siz aytayotgan kali xlor, ya'ni qizil kali beradigan bo'lsangiz, u yerga tushepganingizda o'zini misol uchun parchalanish xususiyati juda sust bo'ladi uni. Ya'ni uni parchalashingiz uchun o'shancha miqdorda suv berishingiz kerak. Unaqa suv beradigan bo'lsangiz, yeringizni yana ko'llatib qo'yasiz. Kali sulfat osonroq eriydi. Kali sulfat tezroq eriydi, tezroq oziqa anaqasi ildizga ko'chib o'tadi. Ha. Siz hozir kalsiyni ham aytib o'tdingiz, umuman boshqa mineral o'g'itlarda endi bizni ko'rayotganlarning orasida tarvuzni tomchilab sug'orish orqali yetishtirayotgan dehqonlarimiz ham bor. Tushunarli bo'ldi, yerga beriladigan oziqalar, mineral o'g'itlar masalasida tomchilab sug'oradigan yetishtiruvchilarimiz, demak, kalsiyni 50 kiloni albatta berishdi. Kalsiy berishi kerak deb o'ylayman, chunki har bir o'simlikda o'ziga yarasha talab elementi bor. Misol uchun siz yerga eksangiz, u xohlasa xohlamasa baribir yerda kalsiy bor, o'shani o'zlashtiradi. Lekin u miqdor kam bo'ladi o'zi kalsiy miqdori yerda. Shuning hisobiga oziqa sifatida 25 kilodan 50 kilogacha berish tavsiya qilinadi. Kalsiy. Kalsiy. Bu hosilingizni, ya'ni ko'pchincha dehqonlar murojaat qiladi tarvuz masalasida, uchidan qorayib qolyapti deb. Ya'ni bu kalsiy yetishmovchiligidan bo'ladi. Kalsiy yetishmovchiligi ikkita sababdan bo'lishi mumkin. Bittasi yo haqiqatdan kalsiy yo'q, yoki o'ti issiq haroratga tushib qolgan. Juda issiq haroratda kalsiy o'zlashmaydi, parchalanmaydi. Shuning hisobiga o'sha mevani uchidan qorayib qorayish juda ko'p, juda ko'p. Agar misol uchun shu sug'orish yo'liga tushib qo'yib qo'ysa, ya'ni misol uchun quritib qo'ymasa, bizada shunaqa termimonki, buni misol uchun qantarish kerak degan narsa. Qantarish kerak degan narsa. Qantarish kerak degan narsa, bu qachon kelib chiqadi? Qachonki misol uchun siz mevangiz pishib yetilish darajasiga kelganga yarasha qantarsangiz bo'ladi. Siz mevangiz bo'ldi, yaqinda pishadi, ertangi teraman deganingizda qantarsangiz, o'shanda shakar miqdori, ya'ni shakarlik anaqasi shirinligi oshishi uchun. Lekin u kichkinaligida gullagan paytda, meva tutgan paytda uni qantara bo'lmaydi. Uni misol uchun qantarish yo'li juda ko'pda. Uni nima deydi, bizada sal noto'g'ri talqin qilishadi buni. O'sha qantarish deganda me'yordan ko'proq vaqtda suvsiz qoldirib, ana shu hosili kam maydaroq bo'lib qolishiga, yoki qiyshiq bo'lib qolishiga, formasi deformatsiya bo'lishiga, yoki kalsiyga yetishmovchilik bo'lib chirish hosil bo'lishiga yo'q, anaqa olib keladigan narsa. Demak, hamma narsani o'zining me'yorida, o'zini vaqtida qilgan. Qadrli do'stlar, endi agrotexnika haqida 10 minut, 15 minutlik suhbatimizda sizlarga to'liq tavsiya yoki yo'nalish berishimiz qiyin. Mana shu bugungi holat bo'yicha, mana shu tarvuzni yetishtirish bo'yicha ertaroq harakat qilib, ko'chat qilib olishadimi yoki mulchalab yerga ekishadimi, ertaroq ekib temperatura o'sha issiqlik harorati juda ko'tarilib ketib, namlik darajasi pastga tushib ketguncha ertaroq ekib yetishtirsa o'zlariga foyda bo'ladi.
G'aybul aka rahmat sizga. Nasib qilsa mana shu tarvuz yetishtirish agrotexnikasi haqida yana kelgusi mana shu dalalarga ekilgan holatlar bo'yicha mana biz ikkiga bo'lib olishimiz kerak ekan. Hozir mana aniq bo'ldi. Biz men ochiq dala haqida savol berdim. Siz ana shu mineral o'g'itlar haqida tomchilab sug'orib yetishtirishga mo'ljallangan javob berdingiz. Demak, biz keyingi dasturlarimizda agar muxlislar sizlarga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bizga kommentlar orqali yozasizlar. Biz mana shu yetishtirish agrotexnikasi haqida ochiq dala bo'ladimi yoki tomchilab sug'orib yetishtiradigan dehqonlarimiz bo'ladimi, yetishtiruvchilarimiz bo'ladimi, ularga imkoniyat darajasida ana shu daladagi holat bo'yicha ma'lumot berib, ana shu agrotexnika haqida yangiliklarda sizlarga yoritib boramiz. Salomat bo'linglar, rahmat aybilar aka. Sog' bo'ling. Surxondaryoda bilasizlar, juda ham eksportga mahsulotlarimiz erta chiqqanda eksportga Rossiya bozorlariga, boshqa davlatlarga ketadi. Shu maloshni deydi, shu sut holatiga yaqinroq holatda eksport bo'ladi. Ana shu holat. Sizda asosan mana shu ikki qatorlikdan bir qatorlikka o'tishingizning sababi nima? Nima afzalliklari bor? Qanaqa tomonlari bor? Bu bir qatorlikdan keling, mana shu nimani oralig'i haqida bir ko'rsatib, nima necha santimetr standart, necha santimetr bo'lsa, ana shu oralig'i endi ana shu chestnokni kilosi narxini ham aytib ketsak, aniq xarajatni chiqarib ketishimiz kerak. Shu qiziq ko'pchilikka savol berishadi. Endi narxini aytsak,